Faqat qaynatib ichsa bo'yni o'stiradi deb ma'lumot beraverib ezishib yubordimi sizlarni? O'rtoqlar, buni sirlarini aytib beraman sizlarga. Shaxsan Said Olimxon do'stlaringizdan eshitasizlar. Jim davolaydigan haqiqiy insonni do'sti. Birinchi, issiq quruq odamlarga bosh og'rig'ini, og'iz qurishini, ich kechishini, jigarda qizib ketishligini davolaydi, do'stlar. Suv bilan ichish tavsiya beriladi. Ya'ni postsiz. Issiq ho'l odamlarga qon bosimini tushiradi, o'rtoqlar. Tanani sovutadi, terlashni bosadi. Namatak choy bilan ichish tavsiya beriladi, o'rtoqlar. Sovuq quruq mizojli odamlarga ruhiy tushkunlikdan butkul chiqaradi. Og'iz qurishi va yo'talni to'xtatadi. Аллергический yo'talni mana shuni hisobiga davolanib ichi tuzalganlar mana shuni hisobiga bo'ladi, do'stlar. To'rtinchi, sovuq nam odamlar. Qorindagi gazni chiqaradi. Qorin dam bo'lmay qoladi. Nutqini to'liq idrok qilishda yordam beradi. Ya'ni gapini butunlab gapira olmaydigan insonlar uchun ayni muddao zanjabilli choy bilan tavsiya beriladi, do'stlar. Agar buni urug'ini tuyib, asal bilan yeydigan bo'lsa, bo'g'imdagi suyuqliklar kamayganiga shifo bo'ladi, do'stlar. Mana sizlarga oddiy jiydani qanaqangi sirli xususiyatlari borligini aytib berdim, do'stlar. Sizga hali hech kim bunaqangi xosiyatlarni aytmagan bo'lsa kerak. Menimcha, chiroyli, go'zal ma'lumot bo'ldi, do'stlarim. Hech qachon kasal bo'lmanglar. Alloh taolo barchaga shifo bersin.